Salom barchaga, sizlar bilan navbatdagi videoni boshlaymiz. Ya'ni Photoshop 2022 chiqdi. Ana endi o'sha Photoshop dasturini ishga tushiramiz va sizlar bilan yangi funksiyalar haqida batafsil tanishib chiqamiz. Premiere Pro Zoro 2. Siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53 ta video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik. Endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda. Xo'p. Photoshop dasturini ochamiz. Yana har doimgidek har yili ham rasmlar o'zgaradi. Ya'ni nima deydi, har safar o'ziga yarasha kreativ tarzda dizayn o'zgartirib borishadi. Misol uchun ixtiyoriy bitta A4 formatdagi narsani ochdim. Просто sizlarga nimasini ko'rsatmoqchiman. Ya'ni 2021 ga o'xshash, ya'ni dastur interfeysi hech qanaqangi ortiqcha katta bo'ldi. O'zgarishlar yo'q desak ham bo'ladi. Dastur interfeysidan tashqi ko'rinishida. Xo'p, endi yaqindan yangi qo'shilgan funksiyalar bilan tanishishdan boshlaymiz. Ulardan biri bu avtomatik tarzda subjektlarni belgilab olish funksiyasi. Misol uchun bu yerdan mana ikkita rasmni import qiladigan bo'lsak, yana endi mana bu yerdan Object Selection Tool tanlaymiz. Xo'p, buni tanlaganimizdan keyin mana endi ko'radigan bo'lsak, mana har bitta objektimizni o'zi avtomatik tarzda belgilab oladi mana. Mana misol uchun tanlaymiz yoki buni mana biror misol uchun mana buni tanladik, shunchaki bu yerdan mana maskani hosil qilsak, mana bizga bloknotimizni o'zini qirqib berdi mana. Keyin nazat qilib orqaga qaytaradigan bo'lsak, mana bu yerda maskani o'chiramiz. O'chiradigan bo'lsak, mana boshqa ixtiyoriy mana tanlashimiz mumkin. Albatta e'tibor bersanglar, abnoyat qilyapti, ya'ni o'zi programma sun'iy intellekt yordamida avtomatik tarzda obyektlarni ajratib olyapti. Mana o'zingizga qaysi kerak bo'lsa, qaysini ishlatmoqchi bo'lsangiz, tanlaymiz. Va undan keyin mana bosib maska hosil qilsak, bizga ushbu obyektimizni rasmdan ajratib beradi. Endi to'g'ri bu 100% to'laqonli zo'r ishlaydi deya olmayman. Buni yaqinlashtirib, nima qilib ko'radigan bo'lsak, o'zimiz keyin tozalab olamiz yoki ba'zan shunaqa hol bo'ladi. Mana endi xuddi shu hozirga tanlaganimizni odamlar misolida ham ko'rishimiz mumkin. Mana hozir ham tabnet qotdi, ajratib bo'yapti. Lekin odamlarni juda yaxshi ajratib oladi mana. Mana solman bolani tanlaydigan bo'lsak, buni tanladik. Ana endi maska hosil qilish bosadigan bo'lsak, mana aynan shu bolani o'zi ajratib beryapti yoki mana boshqa obyektlarni ham yapti, ko'rsatyapti bizga. Maskasini o'chiramiz mana. Mana bu birinchi funksiya edi. Xo'p, endi ikkinchi funksiya bilan tanishamiz. Ikkinchi funksiyalar bilan tanishishdan oldin sizlarga aytib o'tmoqchi bo'lganim, ya'ni mana bu obyektlarni ajratib olish uchun mana bu Object Finder degan galochkasi yoqib turish kerak. Undan tashqari endi bir vaqtda o'zida barcha obyektlarni ham tanlab olishimiz mumkin mana. Ko'radigan bo'lsak, bizdagi mana ajratib olayotgan obyektlar. Bir vaqtda bir necha obyektlarni xo'p, ajratib olyapti. Mana endi ikkinchi qulay, juda qulay bo'lgan funksiyalardan biri bu. Ya'ni biza barcha kerakli bo'lgan obyektlarni tanlab oldik. Ana ularni har bittasini alohida qilib, masalan, maska qilmoqchimiz. Xuddi shu jarayonni programma o'zi har bittasini alohida maska qilib ajratib beradi. Tanladik, mishkani o'ng tarafini bosamiz va mask all objects bosadigan bo'lsak, mana ko'rishimiz mumkin, mana har bitta obyektimiz uchun alohida maska hosil qilib berdi. Biz ularni alohida ko'rib olishimiz uchun mana ushbu nimalarni unchalik kopiya qilib chiqishimiz kerak bo'ladi. Agar alohida farqini bilmoqchi bo'lsangiz. Mana endi har bittasini yoqib ko'radigan bo'lsak, mana har bitta obyektni tanlagandagi nimalarni ko'rishimiz mumkin. Photoshop dasturidagi navbatdagi o'zgarish shaxsan o'zim juda ham qiynalardim. Misol uchun Adobe Illustratordan faqatgina ushbu ham kichkina odamchani shakli kerak bo'lsa, men uni kirib alohida qidirib olib o'tishimga to'g'ri kelardi. Bitta bo'lsa bilinmaydi, lekin ushbu odam mana tog', ya'ni bitta ushbu ham yasalgan
illustratordagi formatdan o'sha to'rtta narsani olib o'tish uchun har bittasini alohida alohida olib o'tardim. Endi juda qulay tarafi mana Photoshop illustratordan Photoshopga misol oddiygina Ctrl C yordamida kopiya qilib Photoshopga olib o'tadigan bo'lsak, endi ularni har bittasini alohida alohida layer qilib joylashtirib berar ekan 2022 da. Bu eng juda qulay bo'lgan funksiya. Ya'ni shu kungacha 2021 versiyagacha mana to'rttagina narsa bor edi. Ya'ni Smart Object, Pixels, Path, Shape Layer. Ana endi layers qo'shildi. Ya'ni illustratorda qanaqa ko'rgan, qanaqa turgan bo'lsa qatlamni, ana endi uni Photoshopga ham xuddi shu tarzda o'tkazib berar ekan. Biz buni ko'ramiz bilan birgalikda. Okay bosamiz. So'rayapti, rasterize, raster formatdami yoki vektor? Misol vektor deymiz. Davom etdikmiz mana. Xo'p, bizga bu o'tkazib berdi. Xuddi illustratorda ko'rganimizni hozir sal o'lchamini kattalashtirib olamiz. Burchakka qo'yib, shift yordamida bosib turib, kattalashtirib. Misol aytishgacha dedik. Markazga joylashtirib olsak. Okay. Xo'p, ana endi ochib ko'radigan bo'lsak, mana bizga endi har xil layer turdi mana. Bittasini yoqib o'chirib ko'radigan bo'lsak, ya'ni har bitta qatlam o'zini funksiyasiga ega. Har bittasi mana illustratorda qanaqa turgan bo'lsa, mana qanaqa yasarganligini ko'rib olishimiz mumkin mana uni har bittasini. Mana bu Photoshopdagi eng katta yaxshi funksiyalardan biri. Navbatdagi o'zgarish bu gradient hosil qilishda bo'ldi. Ya'ni oldin misol gradientga kirib, hosil qilib mashtatadigan bo'lsak, bilamizki, rangni tiniq chiqmasdi, ya'ni oraga qanaqadir palasa-palasa narsalar tushib qolardi, ya'ni rangni realni sochni bo'lib turmasdi. Ana o'sha funksiyani bu safar yaxshilashibdi. Hozir ko'radigan bo'lsak, mana gradientni hosil qilamiz, gradient mana. Bundan o'zingizga kerakli bo'lgan rangni tanlab olishingiz yoki hatto xohlagancha o'zingizga kerakli bo'lgan gradient tanlab ishlatishingiz mumkin. Mana. Mana hatto metodlaridan linerga o'tkizsak, mana klassik. O'zingizga qaysi qulay bo'lsa. Ana endi gradientlar yana ham yaxshiroq, chiroyliroq chiqarkan Photoshop 2022 da. Hop, Photoshopda yana bitta yangi qo'shilgan funksiyalardan biri bor, buni ko'rsatmoqchi emasman, shunchaki yetib o'tib ketmoqchiman. Ya'ni arab va xitoy tillariga o'xshash tillar bilan ishlash uchun ham ancha takomillashtirildi deb yozishgan shu sayt nimasi, razrabochiklari. Ana endi keyingi o'zgarish bu kamera raw filter, ya'ni filtrga o'tamiz, o'tdan kamera raw filter. Shu pluginni ko'radigan bo'lsak, nimadan biz turli presetlarni, filtrlarni tanlashimiz mumkin. Bu yerga ko'p ancha filtrlar qo'shilgan. Sizlar bosh qotirib yana bittalab nastroyka qilib o'tirmaslik uchun tayyor rasmiylarni olib, mana bunga o'xshash xohlagan birorta filtrlarni tanlab qo'yishingiz mumkin o'zingiz uchun. Albatta. Tayyor har xil filtrlar bor. O'zingizga kerak bo'lganini bemalol tanlab ishlatishingiz mumkin. Qaysi filtr sizlarga yoqsa. Ancha ko'p miqdorda filtrlar bor. Agar mabodo sizlarda bunaqa filtrlar chiqmayotgan bo'lsa, shu nuqtani bosamiz, bamdan manage presets qilib turib, bamdagi galochka qaysida o'chuv bo'lsa, shu galochkadan oldiga ham bunaqa turgan bo'lsa, sizlar galochkani yoqib okay bossangiz, keyin sizlarga bu yerda filtrlar ko'rinishi boshlaydi. Xo'p, endi birorta tabiatga o'tamiz va yana kamera raw filterni ochamiz. Ya'ni har bitta rang bilan ishlash funksiyasi qo'shilgan. Bundan masking tanlaydigan bo'lsak, xo'p, select subjectda o'zi bu mana videosidan noqib ko'radigan bo'lsak, ya'ni rasmdan boyagi subjekt odamni tanlab olib, odam o'zini rangini o'zgartirsa bo'ladi va bu yerdan select sky, ya'ni osmonni o'zini tanlab, har xil rangni, rang tusini yoki saturation o'zgartirsa bo'lardi. Hozircha bu
bilmadim hozirgi bizga tarqatilgan ani uxlatilgan photoshoplarda unaqa yaxshi ishlamayapti, sababi hali photoshop o'zi test jarayonida ora-orada qotib-qotib ishlayapti. Men sizlarga shunchaki yengilliklarni ko'rsatmoqchiman. Xo'p, men sizlarga aytmoqchi bo'lganim, mana misol color range birorta ana kechki yordamida rangi tanlaymiz, misol mana. Mana shu rangni tanladik. Bu degani bu xuddi shu rangga kirib qoldi degani emas. Endi maskamiz qatta tanlaganini ko'rsatib turibdi. Ana endi saturation yordamida uni yana ham yorqinroq yoki aksincha o'sha tanlagan ranglarimizni mana tushirsak bo'ladi yoki yanada jozibadorroq qilib, mana sochniroq kadr qilsak bo'ladi. O'zgartirishimiz mumkin o'sha rangni tanlagan rangimizni. Kontrol nazarat qilib ko'radigan mana keyingisi luminous range. O'zi bu nima degani? Luminous ko'radigan bo'lsak, o'zini obuchenasi chiqadi mana. Ya'ni kadrda qaysidir qism juda ham yorqin bo'lib ketgan bo'lsa, uni to'g'rilab qo'ysak bo'ladi. Misol mabdan bitta suvni tanlasak, osmondan qo'shilib tanlayapti yoki osmonni o'zini tanlaylik. Tanlab uni ham alohida yaltirab qolgan joylarni to'g'rilab qo'ysak bo'ladi. O'zimiz xo'p, ya'ni yoki yana bitta funksiya bu brush, brush yordamida mana misol kattalashtirib yoki kichiklashtirib mana ko'radigan bo'lsak mana yana xuddi shu joyi o'zini o'sha joyi o'zini misol yorqinroq yoki anaqa to'g'riroq aniq belgilangan joylarni kadrdagi qatidir yaltirab qolgan yoki yorib bo'lib ketgan joy bo'lsa mana shunaqangi kesishga yordamida ham sizlar o'zingizlar uchun to'g'rilab olsanglar bo'ladi. Xo'p, Camera Raw'dagi asosiy qo'shimchalik yengilliklar shular. Xo'p, buni bosamiz, sahna aytmayman. Hozircha Photoshop 2022 haqidagi uxlatilgan versiyadagi o'zgarishlar shu uyda. Undan tashqari neurofilterda juda ham katta o'zgarishlari bor, ya'ni rang ikkita rasm bir-birini garmoniyasini to'g'irlab berish, ya'ni bitta qirqilgan rasmni qo'yib bitta fonga qo'ysanglar o'sha fonga moslab rasmni to'g'irlab berish funksiyasi qo'shilgan. Undan keyin sizlar birorta rasm tanlab misol birorta kinodagi kadrni ko'rsatsanglar xuddi shu kinodagi kadr qilib sizni rasminglarni bo'yab beradi. Yana shunga o'xshash ba'zi bir yangi funksiyalar qo'shilgan, lekin hozircha bu bizga işte oddiy odamlar ishlatadigan uxlatilgan versiyada hali neurofilterlar ochilmadi. Ushbu dasturni Telegram kanalimiz orqali yuklab olishingiz mumkin. O'zingizlar ham hozirgi ko'rsatgan yangiliklarni sinab ko'rishingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat, charchamanglar, sog' bo'linglar. Premiere Pro Zoro 2. Siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53 ta video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik. Endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda.